Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Endi senga tushuntirishning hojati yo'q, Oyjamol. Akamga juft topishimiz kerak. Bu yoshda mahramsiz qolish erkak kishiga og'ir. Akamni uylantirishimiz kerak. Aka-opalaringga maslahat soldik. Seni ham oldingdan o'taylik degandik. Oyjamol ammalarining tasodifiy tashrifidan hayron bo'lgandi. Gap bu yoqda ekanda, deb chimirildi. Uning avzoidagi o'zgarishni sezgan suluvoy ammasi ranjigan namo davom etdi. Bizni eshityapsanmi, Oyjamol? Boyadan beri choyni 10 marta qaytardingo, sovib ham ketgandir. Biz sendan ruxsat so'rab kelmadik. Rahmatli yangamning yuz xotiri bir og'iz maslahat solishni ma'qul ko'rdik. Balki sen ham buni o'ylayotgandirsan. Axir dadang bir yildan beri yolg'izlikda qiynalib ketdilar. Qiz farzand, kelinlarning o'rni, xizmati o'z yo'liga. Erkak kishi keksayganida yolg'iz qolish qiyin bo'ladi. Oyjamol ichidan zil ketdi. Men dadamni uylantirishni o'ylabmanmi? Onamning o'rniga begona ayol kelishini mo'ljallabmanmi? Ammam ham g'alatida. Onam kirib chiqib, saranjom sarishta qilib yurgan hovliga begona xotin ega chiqishini qaysi ko'z bilan ko'raman? Hungrab yubordi. Uzoq yig'ladi va sekingina "O'zlaring bilasizlar" deb qo'ydi. Shu bo'yi suhbat mavzui ammalar tomonidan majburiyat yuzasidan o'zgartirildi va osh suzilib, dasturxonga fotiha o'qilgunicha Abduqoliq otaning uylanishi haqida gap ochilmadi. Mehmonlar qaytishga chog'lanib, xayrlashish pallasida katta amma Soliha opa yerga tikilgan ko'yi qo'shni mahallalik Shodivoy otaning katta qizi eri bilan 10 yil yashab, farzand ko'rmagani uchun turmushi buzilgan ekan. 8 yildan beri ota uyda ekan. Turmush qilmayman, farzand ko'rmasam, menga erning nima keragi bor deb tarki dunyo qilgan ekan boyaqish. O'rtaga odam qo'yib yurmay, o'zim borib gaplashdim. Befarzand ayol bor mehrini akamga beradi deb o'shandan boshqaga ko'nglim chopmadi. Xullas ko'ndirdim. Keyingi chorshanba kichkina yig'in qilib o'sha ayolni olib kelamiz. Sen ham bor. Aql bilan ish tut qiz. Xudo rahmat qilgur yangamni hammamiz yaxshi ko'rardik. Ammo Allohning irodasi shu ekan. Qo'limizdan nima ham kelardi? Endi oxiratlari obod bo'lsin. Oyjamol ishni pishdi. Hammasini hal qilib, keyin menga maslahat solibsizlar-da. Yig'inlaringni ham mensiz o'tkazib beringlar deb ammasini uzib olish uchun endi og'iz juftlagandi. Qaynonasi jim degandek ishora qildi va gapni ulab ketdi. Yaxshi qilibsizlar aylanay egachi. Qudamning yolg'iz o'zlarini tashlab qo'yish Xudoga ham xush kelmaydi-da. Har kimning o'z o'rni bor. Mana, Xudoga shukr, kelinlarim biram aqlli, mehribon, bobosi ikkimizning issiq sovug'imizdan doim boxabar. Lekin ostona xatlab, bir zum ko'chaga chiqsam, bobosi meni izlab qoladilar. Shunaqa, keksayganda odam faqat juftiga bog'lanib qolarkan aylanay. Oyjamol dasturxonni yig'ishtirayotib, o'ziga nimadir deyishga chog'lanayotgan qaynonasiga qaradi. Oyjon, menga ham oson emasdi axir. Kenja farzandman. Rahmatlik onamga qanchalik bog'lanib qolganimni o'zingiz yaxshi bilasiz. Yangi kelinlik paytlarim esingizdami? Siz kenjasiz. Mehringiz, o'rningiz boshqacha. Tez-tez borib turishingiz kerak. Onangiz sog'inib qoladilar deb juma oqshomi jo'natib yuborardingiz. Yakshanba kuni tushdan so'ng o'g'lingiz borib olib qaytardilar. Men onamning o'rinlarida begona ayolni qo'ying kelin poshsha. Endi bu masalaga nuqta qo'yaylik. Oyjamolning gapini bo'ldi qaynonasi. Eshitdingiz, hammasi hal bo'lgan ekan. Sizga tushuntirishdi. Gapga tushunmaydigan g'alcha, befarosat emassiz. Xudoga shukr, hamma narsaga tushunib turibsiz. Dadangiz onangizdan ajrashib boshqaga uylanmayaptilar. Aytildi sizga, Allohning xohish irodasi,
endi og'irroq bo'ling, kelin. Oyjamol dardini ichiga yutdi. To'g'ri, onasi rahmatli tirikligida dadasining ust boshi top-toza, oyda yurardi. Onasi vafot etganidan beri Oyjamol har gal dadasidan xabar olgani borganida yangalaridan og'rinib qaytadi. Bir safar dadasi yonboshlab yotgan yostiq jildi sal dog' tekkan ekan, Oyjamol yangalariga jahl qildi. Dadamga qarayapsizlarmi yanga? Bu nima ahvol? Ko'rpa yostiqlarga qarab bo'lmaydi-ku. Qo'yaver qizim, dedi Abduxoliq ota hijolat chekib. Kelin birovning farzandi. Odam istihola qiladi-da. Shundoq ham issiq sovug'imdan xabardor bo'lib turishibdi. Ularga ortiq yuk bo'lish ham zulm bilan teng. Dadasini uylantirishgan kuni Oyjamol ota uyiga bormadi. Hech kimga quloq osmay, kuni bilan bolasini bag'riga bosib, uydan chiqmay yig'ladi. Rahmatli onasi qandoq ayol edi-ya. Oyjamol ayol kishi uchun ziynat hisoblangan hamma ishni onasidan o'rgandi. To'ng'ichi qiz tug'ilganida onasi hammadan ko'p quvongandi. Xudo xohlasa, eson-omon ulg'ayib voyaga yetsa, kelinlik sepini ignasidan tortib, gilamigacha hammasini o'zim qilaman, deb niyat qilgandi. Onasi rahmatli juda andishali edi. Oyjamolnikiga ham, boshqa qizlarinikiga ham mehmonga borsa, bir necha soatga borardi. Dadangiz yolg'iz qolsalar ko'nglim xotirjam bo'lmaydi, deya tezgina ortiga qaytardi. Bir kuni onasi mehmonga kelganida, Oyjamol, ayajon, bir ikki kun tursangiz-chi, men ham yayrab yashnab, shirin ovqatlar qilsam, sizga deb mazali shirinliklar tayyorlab bersam degandi. Rahmatli onasi bosh chayqab, yo'q ona qizim, qaynona degani kuyovnikida uzoq qolib ketishi yaxshi emas. Odam hurmatini bilishi kerak-da bolam. Xudo xohlasa, gulruxsor qizing ulg'ayib, uzatiladigan bo'lsin. Fotihasidan keyin kelib, ko'rpa-ko'rpachalarini qaynonang bilan birga tikib qavaymiz. O'shanda bir ikki hafta yoningda yuraman, degan edi. Bandasi xohlagani hamisha ham bo'lavermas ekan. Ikki oycha Oyjamol ota uyiga bormay yurdi. Bir kuni dadasi eshikdan kirib keldi. Oyjamol sog'inchdan ko'ziga yosh olib, dadasi bilan ko'rishgandi. Abduxoliq ota aybdor kishidek qizining ko'ziga qarashga botina olmadi. Sog'intirib yubording-ku jon qizim, dedi Abduxoliq ota hol so'rash va fotihadan so'ng Oyjamolga aybdorona tikilib. Nabiralarimni juda sog'indim. Oyjamol hijolat chekdi. Gap topolmay kalovlanib qayta so'rashishga tushdi. Dadasi kelib ketgach, hafta o'tib, Oyjamol ham bolalarini yetaklab ota uyiga bordi. Darvozadan kirib hovlini kuzatarkan, atrofda o'ziga xos o'zgarishni sezgandek bo'ldi. Hovli joy rahmatli onasi tiriklik davridagidek orasida fayziyob edi. Ichkari uydan o'sha Oyjamol xushlamagan, onasining o'rniga tushgan ayol yugurib peshvoz chiqdi. Oyjamol istamagina ayol bilan ko'rishdi. Dadasi bilan ko'rishib bo'lib, rahmatli onasining xonasiga kirdi. Oyjamol onasining ko'ylagi, ro'molini obdon hidlab yig'ladi. So'ng xonani ko'zdan kechirdi. Gard qo'nmagan, har kuni xonaga supurib sidirish uchun odam kirishi ko'rinib turardi. Baribir Oyjamol mamnunligini sirtiga chiqarmadi. Uni onam o'rnida yurishini hech qachon qabul qilmayman deb opalariga keskin e'tiroz bildirardi. Har gal ota uyiga yig'ilishganlarida vaqt har narsaga davo deydilar. Yillar shamoli Oyjamolning qalbidagi alam xovurini ham pasaytirdi. Inson yoshi ulg'aygani sari oq-qorani ajratib, hayotning asl haqiqatlarini anglay boradi. Oyjamol ham o'gay onasining otasini mehr bilan parvarishlayotgani, qizlik xonadoniga fayz qo'shib turganini anglardi-yu, shunarsiz sabab tufayli o'sha ayol bilan ochilib gaplasha olmasdi. Oyjamolning to'ng'ich qizi uzatilishi arafasida o'gay onasi qaynonasining yonida turib, ko'rpa-ko'rpachalarini qavishdi. Xuddi onasi vasiyat qilib ketganidek, men niyat qilganman deya
kelinchak bo'ladigan qizga sarpolar, tilla taqinchoqlardan sep qildi. Sizlar aytganmidilaringiz? Deb so'radi Oyjamol opalaridan. O'gay onasi qilgan sep sidirg'aga ishora qilib. Onam rahmatli, to'ng'ich qizing uzatilganida hamma sep sarposini uzum qilaman derdilar. Yo'q, men aytmaganman, dedi Oydinoy opasi yelka qisib. Men ham aytmadim. Ularning qizingga sep qilayotganidan xabarim yo'q edi. Qiboloy opasi ham labini hayrat bilan qimtidi. Demak, dadam aytgan bo'lsalar kerak. Onasi shunday niyat qilgandi deb. Oyjamol aybdorona yerga tikildi. Shundaydir, tasdiqladi opalari. Qanday sabab bo'lmasin, yaxshi niyatda qilganlar. Xayrli bo'lsin denglar u. Bundan bu yog'iga onamizni izzat qilinglar. Keksayganida dadamizning koriga yarab turgani o'zi katta gap. Biz endi yosh qizcha bo'lmaymiz. Onajon, sizdan minnatdorman onajon. Oyjamol o'gay onasini bag'riga bosib, ko'z yoshlarini yelkasiga yashirishga urindi. To'yda onam rahmatlining o'rinlarini bildirmadingiz. Ayol ho'ngrab yubordi va Oyjamolni mahkamroq bag'riga bosdi. Ona degan tillaringizdan onangiz aylansin qizim. O'ksik ko'nglim sizlar bilan to'ldi. Xudo yarim qilgan ko'nglimni dadangiz, sizlar, nabiralarim, farzandlaringiz but qildingiz. Men bir umr erta o'lsam, tobutim ustida onam deb yig'laydigan, ortimda qolguvchim yo'q deb o'ksinib yashadim qizim. Iloyo, hech kimni tirnoqqa zor qilmasin. Umringiz uzun bo'lsin onajon. Siz hech o'ksinmang. Siz befarzand emassiz. Bizga, dadamizga bergan mehringiz izsiz ketmagan onajon. Hech qachon ko'nglingizni yarim qilmang. Biz sizning farzandlaringizmiz. Oyjamol zo'rg'a gapirar. Hijolatlikkami, pushaymonlikkami o'xshagan hisdan ovozi shikasta chiqayotgandi. O'gay ona Oyjamolni qattiqroq bag'riga bosdi va shivirladi. Allohim, o'zingga behisob shukr. Marhamatingni darig' tutmaganing, mehrimni besamar qilmaganingga shukr.